Navbatdagi obyektimiz Namangan viloyati Uychi tumani Uychida. Assalomu alaykum qadrli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari va bizning obunachilar. Inshaalloh navbatdagi obyektimizni qisqacha video obzor rolik qilib, bu yerda obyektimizda qilgan ishlarimizni tushuntirishga harakat qilamiz. Navbatdagi obyektimizda ko'rib turganingizdek kolonnalarni qo'yganmiz. Rim kolonna, gullik kolonna shunaqa deb nomlanar ekan. Bizaga esa udobniysi Rim kolonnasi. Gullik kolonna ham mos tushadi. Bu yog'iga ham qilib berganmiz oldiga. Ko'rib turganingizdek oldiga silikon chiqib ketgan, oldida esa balkoni bor. Bu yerda fasadning zinapoyasi bo'ladi albatta. Biza bu yerda obyektimizda zinapoyalarni qilamiz. Bu yerdagini ham qilib berganmiz zinapoyasini и Rim kolonnalarini qo'yib berganmiz. Inshaalloh bu yoqda esa ikkita, bu yerda esa to'rtta ko'rib turganingizdek. Buni uyi bitgan rasmi bor edi, shuni topolmadik. Uy egasi yo'q edilar. Bu yerda qo'yib ketardik bitgan holatini ham, endi ilojini topolmaganimiz uchun qo'ymadik rasmni bu yerga. Xo'p. Qani? Главный rol albatta Abduqahhor ustamiz. Shu bolani aytyapman. Bu yerda esa zinapoyamiz burchagiga tushgan, aylana vintovoy zinapoyamiz tushgan, taglari esa zerkalniy ko'rinishda. Zinapoyamiz razmerlarini tushuntirishga harakat qilamiz. Balandligi 15 santimetrdan tushgan, oyoq qo'yadigan esa 30 santimetr. Bunaqasiga esa 30 santimetr, balandligi esa mana shu balandligi esa 15 santimetr. Zinapoyamiz eni 1,20 santimetr bo'lgan. Tag qismi esa zerkalniy ko'rinishda bo'lgan. Tag qismi esa zerkalniy ko'rinishda bo'lgan. Birinchi stupenkamizni oldiga ozgina dumaloq qilib, yonini esa bu yoqqa burib yuborganmiz. Qani, bismillah. Bu yerda plashatkamiz bor. Plashatkamizda bu uy ichiga, ya'ni katta xonadonning ichiga kirishga bu yoqqa. Uydan chiqib esa tepaga chiqib ketish. Bu yerda esa tagida kotelniy bor. Kotelning trubasi shu yerdan chiqib ketadi burchakdan. Ko'rib turganingizdek yo'llari avarni. Oyoq qo'yadigan esa katta-katta tushgan. Mana meni oyog'im 40. 40 dan keyin ham 8 santimetr, 10 santimetr joy qolyapti o'rtasida ham. Uchida esa shunaqa uch tor bo'ladi, orqasi keng bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqqa ikkinchi etajga chiqib kelganimizda, ikkinchi etajga chiqib kelganimizda o'ng qo'lda bu yerda bitta zal bor. Bu yerda bitta zal. Bu yog'i esa keyinchalik mana bu uy tomi ochiladida. Bu yerdan zinapoya qilinadi. Bu yerda esa hammom bo'ladi. Hammom, hammomga yoqdan kirib ketiladi. Bu yerda esa temirdan endi yoki betondan yoki temirdan keyinchalik qildirar ekanlar. Bunaqasiga kasoy qilib boshlansa balandligi tushadi. Bu yerda kasoy joy bo'ladi o'ziga. Xona burchini singari xuddi shu yerda ham shunaqa joy bo'ladi. Zinapoya tushadi. Bu esa tepadan ko'rinishi. Tepa tomondan ko'rinishi bu. Monolitimizdan mana bu yerda bo'lgan hammomni monoliti. Xalaqit qilmaydi bu yerda. Bosh tegmaydi, bo'y tegmaydi. 2.10 bo'lgan. Bu yerda bitta stoka qo'yib yuborilgan. Tepadagi monolit uchini ko'tarib turish uchun, bu yog'ini esa devor o'zi ushlaydi. Bu zinapoyamizni ko'tarib turish uchun esa bu yerga bitta arka ishlaganmiz. Ko'rishingiz mumkin mana. Arka bo'lsa, arka ushlab turadi buni. Inshaalloh o'zi ham turadi-yu. Lekin mana bu yuk borligi uchun buni qo'yganmiz. Tak qismini ko'rinishi zinapoyamizni zerkalniy bo'lib ko'rinib turadi. Shundaqa tagini planpoyaga o'xshab. Bu yerda esa shu avalni joyda. Ko'rib turganingizdek, tagida esa котёл bor. Bu yerda котельный xona bo'lar ekan. Shu burchakni o'zini котёл ga joy qilib qo'yilar ekan. Ko'pchilik savol telefon qiladi опалубка. Yo'q, bunaqa zinapoyalarda bizada опалубка bo'lmaydi. Ko'rib turganingizdek, har bitta yog'ochni o'rtasidan gitara qilib bo'lamiz. Mana bunaqa fason chiqarish uchun. Bir tomoni keng, bir tomoni esa ingichka uchiga olamiz. Kesib shunaqa qolip yasaymiz joyida. Bizada bunaqa zinapoyalarga qolip bo'lmaydi. Faqat bizada emas, hech kimda bo'lmaydi bunaqa zinapoyalarni qolipi. Bo'ladi. Mana bu фасадный zinapoyalarni qolipi bo'ladi. Yondan qilib засыпка li qilib quyiladiganlarni qolipi bo'ladi. И ini keyin zinapoyani ustini, mana bu zinapoyani ustini silliq qilib quyiladi. Silliq. И yoni bu yoqlarda guli bor. Shularda qolipi bo'ladi, yon qolipi bo'ladi. Mana shu oldi pog'onasini qolipi bo'ladi. Ularda ham tagi qismi yoki yollari bo'lmaydi. Albatta qilayotgan ishlarimiz laykka arzisi. Like bosib, подписка, obuna bo'lmaganlarni obuna bo'lishini so'rab qolamiz. Bu rim kolonnasini ham qo'yganmiz. Bu yerdan фасадный zinapoyasi bo'ladi. Mana shu yerdan boshlanadi. U yoqdan esa tushadigan shu burchakdan aylana фасадный zinapoyasi bo'ladi. Bu yerdan bitta tushadi, keyin oldidan bu yog'iniki bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, yog'ochlarimizni buzib olganmiz, опалубка larimizni. Hozir bu yog'ochlarimizni tozalashni boshladik. Sababi ichkarida planpoyamiz ham bor. Ichkaridagini esa hozir video обзор qilib, uni ham tushuntirishga harakat qilamiz. Rim kolonnani ham boya aytganda biza qo'yganmiz bu yerda. Endi shu rim kolonnani o'rtasidan bu yerdan zinapoya bo'ladi. Zinapoya shu yerda ozgina площадка si zinapoya chiqadi. Bu yerda ikkita chekkada oynasi bor, o'rtasidagi esa eshik. Uy ichiga kirganimizdan so'ng chap qo'limizda bu yerda санузел bor. O'ng qo'limizda bu yoqda xonalarga kirib ketadigan, ya'ni zal, комната, u yoqlarga kirib ketadigan joy bor. Bizada shu yerga zinapoya qilishimiz kerak. Ko'rib turgan joy tina bor. Mana shu yerga zinapoya qilishimiz kerak. Bizada hozir ikkita variant turibdi. Bitta birinchi variant bu yerga rasmini qo'ydim. Ko'rishingiz mumkin. Birinchi varianti shunday chiqadi. Bu yerda ikkita aylana bo'ladi. O'rtasi tekis bo'ladi, zinapoya bo'ladi. U yerdan ikkita aylana bo'ladi, to'g'ri chiqadi. Ha, endi inshaalloh ikkinchi zinapoyamizni ham rasmini qo'ydim, ko'rishingiz mumkin. Mana shu zinapoya. Bu yerda esa shunday винтовой aylana zinapoya bo'ladi полностью. Kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldirishingizni so'rab qolamiz albatta. Bu yerga qaysi zinapoyani qilsak, лестница ni qilsak ma'qul va to'g'ri variant bo'ladi. Albatta o'z fikringizni yozib qoldiring, bizga bu qiziq. Inshaalloh hozir uy egalariga ikkita zinapoyani ham rasmini tashlab berdik. Ular hozir ko'rib javobini aytaveradigan bo'ldilar. Biz ikkalasini ham ko'rinishini chizib qo'ydik bu yerga. Mana bunday esa dumaloq ko'rinishdagisi, naryoq chekkadagisi to'rtburchak ko'rinishidagi varianti bo'ladi. Birinchi ступенька miz shu yerdan eshikdan 15 santimetr, 20 santimetr qochgandan keyin boshlanadi. Bu yoqqa kelganda bu yerda dumaloq bo'ladi. Birinchi, ikkinchi ступенька miz обязательно oldidagi albatta. Keyin bu yerdan chiqib ketilaveradi. Shu yerdan chiqib inshaalloh tepaga qarab kirib ketaveramiz. U yoqqa qarab chiqib, bu yoqqa yetib kelganda esa bo'sh tegmaydi. Joy baland bo'ladi, uni tepadan bo'ladi, eshik esa ichkariga ochiladi. Санузел li eshigi ichkariga ochiladi. Ha, bu yerdagi obyektimiz ana birinchi etaj bilan ikkinchi etajdagi oralig'i esa tusunni o'rniga, plitani o'rniga mana bunaqa yig'ma monolit qilib yuborilgan. Ko'rishingiz mumkin. Yig'ma monolit qilingan, ustidan esa стяжка quyib yuborilgan. Xona, hamma xona shunaqa bo'lgan. Birinchi etaj bilan ikkinchi etaj oralig'i hammasi. Bu esa shogirdimiz. Ko'rishingiz mumkin. Yig'ma monolit ustiga 5 santimetr стяжка quyilgan. Buni o'zlarining shovlari, shellari bor ekan. Ya'ni beton связка ni yaxshiroq ushlashi uchun. Oldiga esa balkon qilingan u yog'iga. Mana tepa tomondan ko'rinishi, dumaloq ko'rinishi va to'rtburchak ko'rinishi. Xo'p, kimnidir qanaqadir qiziqtirgan savoli, ya'ni Rim kanallar, gulli kanallar bo'yicha qanaqadir savolinglar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizda bu xizmat ham bor, quyib beramiz. Xo'p, zinapoya bo'lsa ham bemalol murojaat qilaverasizlar zinapoyalar bo'yicha. Albatta qo'ldan kelgancha yordam qilib quyib berishga harakat qilamiz. Kanalimizdan uzoqlashmasdan kanalimizda yangiliklarni kutib qolishinglarni so'rab qolamiz. Подписка, obunani bosib qo'ysanglar, inshaalloh videolardan birinchida birinchi bo'lib xabardor bo'lasizlar.